Assalomu alaykum, efirda UzReport TV telekanalining 7/24 informatsion dasturi. Shu vaqtga qadar olingan eng so'nggi ma'lumotlarning to'liq taqdimoti bilan studiyada boshlovchi Nodirbek Muqimov. O'zbekiston jahon paxta va to'qimachilik bozorida yetakchi mamlakatlardan biri sanaladi. Ayniqsa, o'tgan yillar mobaynida mamlakatimiz paxta va to'qimachilik sanoati tendensiyalari va istiqbollarini belgilab beruvchi jahonda tola, egrilgan ip va tayyor to'qimachilik mahsulotlari bilan savdo qilish qoida va tartiblarini shakllantirishga ta'sir ko'rsatuvchi dunyo paxta markazlaridan biriga aylandi. Bunda esa har yili Toshkentda o'tkaziladigan xalqaro paxta va to'qimachilik yarmarkasi muhim rol o'ynamoqda. 23 oktyabr kuni Toshkentda ushbu nufuzli yarmarka o'z ishini boshladi. Ayni shu kunlarda mamlakatimizda paxta yig'im terimi avjida. Paxtani nobud qilmasdan yig'ib olishdi. Ona tabiatning o'zi bizdan marhamatini ayamayapti. Paxta eksporti geografiyasini kengaytirish, uni xalqaro bozorlarga yetkazib berish samaradorligini oshirish va optimallashtirish maqsadida Toshkentda 2005-yildan beri xalqaro paxta yarmarkasi o'tkazib kelinadi. 13-chi bor Toshkent mezbonlik qilayotgan mazkur yarmarkada dunyoning 50 ga yaqin mamlakatlardan 1500 ga yaqin xorijiy mehmonlar hamda mahalliy mutaxassislar ishtirok etmoqda. Uning doirasida paxta bo'yicha xalqaro konsultativ qo'mitaning globallashuv va texnologik taraqqiyot davrida paxta mavzusiga bag'ishlangan 76-chi yillik anjuman ham o'tkazilmoqda. O'zbekiston 1996 yilda qo'mitaning 55-chi yalpi majlisiga mezbonlik qilgan. 2016 yilda Toshkent xalqaro paxta va to'qimachilik yarmarkasi yuqori saviyada o'tkazilib, xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirof etilgach, paxta bo'yicha xalqaro konsultativ qo'mita o'zining kelgusi anjumanini Toshkentda o'tkazishni taklif qilgan edi. Mazkur taklif mamlakatimiz rahbar tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Ma'lumot o'rinda aytish kerakki, paxta bo'yicha xalqaro konsultativ qo'mita 1939 yilda tashkil etilgan bo'lib, uning tarkibida o'nlab guruhlar, shuningdek, paxta sohasini rivojlantirish bo'yicha xalqaro forum va soha rivojida muhim o'rin tutadigan tuzilmalar faoliyat yuritadi. Bugungi kunda qo'mitaga dunyoning 30 dan ortiq paxta yetishtiruvchi va qayta ishlovchi davlatlari a'zo. O'zbekiston 1992 yilda ushbu nufuzli tashkilotga teng huquqli a'zo sifatida qo'shilgan. Qo'mitaning bu yilgi yig'ilishida agrotexnologiyalar, paxtani birlamchi qayta ishlash va jahonda paxta sanoatini rivojlantirish masalalari ko'rib chiqilmoqda. Mening nazarimda barcha masalalar har qachongidan dolzarb, chunki jahonda kimyoviy va tabiiy paxta tolasi o'rtasida raqobat kuchaygan. Kimyoviy tolaga ham talab oshib, sekin-asta bozorlarni egallamoqda. Aytish lozimki, O'zbekiston 1992 yildan beri qo'mitaning teng huquqli a'zosi bo'lib, Avstraliya, Braziliya, AQSh va boshqa davlatlar qatori bir xil huquq va vakolatlarga ega. 76-chi yalpi majlisning bu yerda o'tkazilishi O'zbekiston paxta sanoatida erishgan yutuqlari haqida gapirish uchun yaxshi imkoniyat. Bu yutuqlarni yarmarkaga yig'ilganlar ham baholashi mumkin. Anjumanda hukumat va xususiy sektor vakillari ishtirok etmoqda. Ularning dolzarb masalalar bo'yicha fikr almashishi juda muhimdir. Barchaning sa'y-harakatlari bilan umumiy qarorlar qabul qilinadi. Qo'mita yig'ilishi kun tartibiga paxta tolasi va to'qimachilik bozori istiqbollari hamda rivojlanish tendensiyalarini chuqur tahlil qilish, xususan paxta tolasini yetishtirish, qayta ishlash, savdo, logistika va sug'urta masalalari muhokamasi kiritilgan. Shuningdek, seleksion navlarini yaratish genetikasi va biotexnologiyasi, paxta yetishtirish agrotexnikasi, uni zarar kuranda va kasalliklardan himoya qilish masalalari ham keng muhokama etilmoqda. Paxtaga birlamchi ishlov berish, paxta tolasi sifatini instrumental baholash, uni to'qimachilik yo'li bilan qayta ishlash yo'nalishlaridagi muammo va yutuqlar ham e'tibor qaratilmoqda. Barcha sektorlarda albatta O'zbekiston tajribasi alohida ko'rib chiqiladi. Ma'lumot o'rinda shuni aytish kerakki, bugungi kunda O'zbekiston 1 million tonnadan ziyod paxta tolasini yetishtirmoqda. Uning 50% ichki bozorni ta'minlab, qolgan qismi eksportga yo'naltirilmoqda. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston paxta tolasini yetishtirish hajmini kamaytirib, uning o'rniga boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlari hajmini oshirmoqda. Lekin shunga qaramasdan paxta hosildorligi yuqori. Mamlakatda paxtani qayta ishlashga katta e'tibor qaratilib, to'qimachilik sanoati rivojlanmoqda. Hozirda sizning mamlakatingiz yetishtirayotgan paxtaning yarmisidan ko'pini eksport qiladi. Shu bilan birga ichki bozorda tolani qayta ishlash darajasi yuqori. Bizning prognozlarga ko'ra, kelgusi 10 yil ichida O'zbekiston bu tendensiyani davom ettirib, tekstil sanoatini rivojlantirish bo'yicha sa'y-harakatlarni oshirib boradi. Kunning ikkinchi yarmida paxta bo'yicha xalqaro konsultativ qo'mitaning birinchi ochiq sessiyasi jahon paxta bozori mavzusiga bag'ishlandi. Unda ekspertlarning ma'lum qilishicha, 2017-18 yilgi mavsumda narxlarda ham, hosildorlikda ham deyarli o'zgarishlar bo'lmaydi. Prognozlar bo'yicha paxta tolasi bahosi 59-84 sent atrofida tebranadi. Umuman o'tgan 25 yil davomida hosildorlik muttasil oshib bordi. Agarda 1990 yillarda har bir gektar yer maydoniga 517 kg dan paxta tolasi to'g'ri kelgan bo'lsa, 2000
bo'yicha 2005 yillarda bu ko'rsatkich 772 kg tashkil qilgan. O'tgan mavsumda ham hosildorlik bo'yicha 4% lik o'sish kuzatildi. Anjumanda paxta dalasini ishlab chiqarish bo'yicha ham ma'lumotlar berildi. Bugungi kunda Hindiston, Xitoy va Amerika Qo'shma Shtatlari jahon paxta bozorining asosiy o'yinchilari hisoblanadi. Xitoyning o'zida paxta dalasini ishlab chiqarish 8 million tonnadan oshsa, iste'mol hajmi 0.5% ga yuqori bo'ladi. Jahonda paxta dalasi iste'moli esa 2.7% ga o'sadi. Paxta savdosi bozorida ham ko'rsatkichlar barqaror. Amerika Qo'shma Shtatlari asosiy eksportyor davlat bo'lib, 3.1 million tonna paxtani xalqaro bozorlarga yetkazib beradi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, O'zbekistonda ham eksport hajmi yuqori bo'ladi. Xomashyo zaxiralari haqida gapiradigan bo'lsak, masalan, Xitoyda o'tgan avgust oyida zaxiralar 6.5 million tonna ekamaydi. Bu tendensiya mavsum oxirida ham saqlanib, yana 2 million tonnaga pasayadi. Boshqa davlatlarda esa zaxiralarning 1.9 million tonnaga kamayishi kutilmoqda. Xitoy ichki talabni qondirish uchun 3 million tonna paxta dalasini eksport qilishi kutilmoqda. Biz xalqaro bozorlardagi bugungi narxlarni ma'lum qilishimiz mumkin, ammo prognozlar bera olmaymiz. Shu bilan birga narxlarga ta'sir qiluvchi omillarni tahlil qilamiz. Ular haqida gapiradigan bo'lsam, asosiy faktor bu jahonda ishlab chiqarish hajmining sezilarli oshishidir. Bu holat kelgusi mavsumda narxlarga bevosita ta'sir qilishi mumkin, chunki taklifning ko'pligi raqobatga ham bosim o'tkazadi. Qolaversa, Xitoydagi vaziyat ham bozorga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Biz ushbu davlat qancha paxta tolasini import qilishini oldindan bilmaymiz. Anjumanning ochiq sessiyasida O'zbekistonda paxta sanoati istiqbollari va raqobatbardoshlik bo'yicha ustuvorliklari mavzusi ham muhokamalar markazida bo'ldi. Bugungi kunda hukumat kelgusi 5 yilda O'zbekistonni rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasidan kelib chiqib, paxta sanoati oldiga yangi vazifalar qo'ymoqda. Uning doirasida O'zbekistonda paxta sanoatini rivojlantirish konsepsiyasi qabul qilingan. O'z paxta sanoat kompaniyasi tomonidan bu yil sohada 27.2 million dollarlik 34 ta loyiha amalga oshiriladi. Ulardan 12 tasi paxtani qayta ishlash zavodlarini modernizatsiyalash loyihalaridir. O'zbekistonda paxta tolasini qayta ishlab, yuqori qiymatga ega mahsulot sifatida eksport qilish hukumat belgilab bergan asosiy vazifa hisoblanadi. Shu yilning o'zida to'qimachilik va tikuv trikotaj sanoatida 350 million dollarlik 33 ta loyiha amalga tatbiq etiladi. 2020 yilgacha sohada 112 ta yuqori texnologik ishlab chiqarish korxonalarini ochish, mavjud 20 ta ishlab chiqarish quvvatlarini modernizatsiyalash va 25 mingdan ziyod yangi ish o'rinlarini yaratish ko'zda tutilmoqda. Reja bo'yicha sohaning eksport salohiyati esa yiliga 2,5 milliard dollargacha oshishi kerak. Paxta va to'qimachilik yarmarkasida O'zbekistonning to'qimachilik sanoatiga xorijiy investitsiyalarni jalb qilish uchun yaratilgan qulay sharoitlar bilan tanishish barobarida yuqori sifatli o'zbek paxta tolasidan tayyorlangan raqobatbardosh to'qimachilik mahsulotlari eksporti bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri savdo bitimlarini tuzish imkoniyati ham yaratilgan. Buning uchun Expo markazining ikkita pavilyoni to'qimachilik korxonalarga ajratilgan. Bugun aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini to'liq qondirish, bozorlarda qishloq xo'jaligi tovarlari narxlarining barqarorligini ta'minlash, qish bahor oylari uchun mahsulotlar zaxirasini yaratish borasida qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, boshoqli don ekinlardan bo'shaydigan maydonlarga oziq-ovqat ekinlari, jumladan mosh mahsulotining tez pishar navlarini takroriy ekin sifatida qisqa muddatlarda ekish asosiy vazifalardan biri bo'layapti. Sababi mosh mahsulotiga nafaqat respublikamiz, balki xorijda ham talab ketdi. Ushbu talabni to'liq qondirish va mahsulot eksport hajmini oshirish maqsadida O'zbek oziq-ovqat holding aksiyadorlik jamiyati fermer va dehqon xo'jaliklari moshni xarid qilishni boshladim. Mamlakatimizning tuproq iqlim sharoiti qishloq xo'jaligi ekinlarini yil bo'yi 2-1 yilda 2-3 marta hosil olish imkonini beradi. Shu bois sug'oriladigan yerlarda kuzgi boshoqli don ekinlari hosili yig'ishtirib olingandan so'ng takroriy ekin sifatida dukkakli don ekinlardan mosh yetishtirish samaralidir. Sababi mosh oziqalik qiymati bilan bug'doy, loviya, no'xat, ko'k no'xat va javdar donlardan 1.5-2 barobar, to'yimliligi bo'yicha esa 1.5 barobar ustun turadi. Moshning yana bir afzallik tomoni sug'oriladigan maydonlarning suv ta'minoti cheklangan sharoitlarda ham uni kuzgi bug'doydan so'ng yetishtirish mumkinligidir. Bu yil bug'doydan bo'shagan joylarga takroriy ekinlarni ekishga hukumat tomonidan katta e'tibor berildi. Prezidentimizning maxsus qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra 1 million gektardan oshiq maydonga takroriy ekin ekish rejalashtirilgan. 875 ming gektarga ekinlar ekildi. Shular qatorida dukkakli ekinlar, mosh, loviya, fasol ham ko'p ekilgan. Ayniqsa moshga ko'p e'tibor berildi. 317 ming gektardan ko'proq maydonga mosh ekilgan bu yil. Har bir gektardan 1.5 tonnadan deb hisoblaydigan bo'lsak, 450 ming tonnadan ortiq mosh olish kutilmoqda. Barcha eksport qilinayotgan meva-sabzavot mahsulotlari, shu jumladan mosh mahsuloti ham hozirgi vaqtda
o'z agro brendi ostida eksport qilinmoqda. Xaridorgir bo'lgan ushbu mahsulotning eksport salohiyatini oshirib, tashqi bozorlarga chiqish maqsadida O'zbek oziq-ovqat holding kompaniyasi tarkibidagi O'z Agro Export aksiyadorlik jamiyati fermer va dehqon xo'jaliklari tomonidan yetishtirilgan moshni xarid qilishni boshladi. Jamiyat vakillarining so'zlariga qaraganda, sotib olinishi mo'ljallanilayotgan mosh mahsuloti quyidagi asosiy talablarga javob berishi kerak. Demak, tozaligi 99%, namligi 11%, ifloslanganlik darajasi 1%, o'xshashligi 98%, qadoqlanishi 25-50 kg qoplarda. Ushbu talablarga javob beradigan mosh mahsuloti quyidagi narxlarda xarid qilinadi. Birinchi kategoriya, ya'ni 2,5-3 mm uchun kilogrammiga 3000 so'm. Ikkinchi kategoriya, 3-3,5 mm uchun kilogrammiga 3,5 ming so'm. Uchinchi kategoriya esa 3,5 mm'dan katta bo'lgan mahsulot uchun kilogrammiga 4000 so'm. Shu o'rinda qo'shimcha qilish joiz, dehqon va fermer xo'jaliklaridan xarid qilingan mosh mahsulotlari O'z Agro brendi ostida xorijiy mamlakatlarga eksport qilinadi. Tovarlarni bexavotir yetkazib berishda esa nafaqat avto va temir yo'l, balki aviatransport ham jalb etilmoqda. Misol uchun, o'tgan vaqt davomida O'zbekiston mosh ekinlari Xitoy, Hindiston, Pokiston kabi mamlakatlarga yetkazib berildi. O'zbek oziq-ovqat holding kompaniyasi bilan hamkorlik qilish istagida bo'lgan dehqon va fermerlar quyidagi raqamga murojaat qilishlari mumkin. Bugun mamlakatimizda qishloq xo'jaligini, ayniqsa chorvachilik, parrandachilik, bog'dorchilikni rivojlantirish bu borada yangi loyihalarni hayotga tatbiq etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Davlatimiz rahbari ta'bir bilan aytganda, qishloq joylarda zamonaviy ko'p tarmoqli fermer xo'jaliklarini barpo etish, shu yo'nalishda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarga imtiyozli kreditlar ajratish zarur. Darhaqiqat, har qanday istiqbolli reja moliyaviy ko'makka muhtoj. Bunda esa banklar tomonidan taqdim etiladigan kreditlar ahamiyatli. Turon bank, aksiyadorlik tijorat banki ham barcha sohalar qatori qishloq xo'jaligi rivoji yo'lida samarali loyihalarni qo'llab-quvvatlab kelayotgan moliya muassasalaridan biridir. Xususan, prezidentimizning joriy yil iyul oyida Toshkent viloyatiga qilgan tashrifi Turon bank, aksiyadorlik tijorat banki zimmasiga qishloq xo'jaligi tarmog'ini rivojlantirish bo'yicha bir qator loyihalarni moliyalashtirish vazifasini qo'ydi. Ular orasida agro hamkor eksport fermer xo'jaligi ham bor. Moliya muassasasi tadbirkorga 2 gektar yer maydoniga tejamkor energiya asosida issiqxona tashkil etish uchun 900 ming AQSh dollari miqdorda imtiyozli kredit ajratdi. Loyiha bo'yicha kredit 5 yil muddatga 6% ustama haq to'lash sharti bilan taqdim etildi. Shu o'rinda qo'shimcha qilish kerak, ushbu ko'mak Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki hamkorligida mamlakatda meva sabzavotchilik tarmog'ini rivojlantirish loyihasi asosida moliyalashtirildi. Aytishim kerakki, joriy yil 1-oktyabr holatiga ko'ra Turon bank tomonidan ajratilgan investitsiya kreditlari va leasinglar 288 milliard 600 million so'mni, bank investitsiya portfeli qoldig'i 550 milliard 300 million so'mni yoki jami bank kredit portfelining 70.6% tashkil etmoqda. Qolaversa, Turon bank Osiyo taraqqiyot banki ishtirokida 6 ta loyiha bo'yicha jami 9 million 700 ming AQSh dollari miqdorida mablag' yo'naltirdi. 9,7 million dollar USA. So'z isboti bilan deyishganidek, tasvirga olish guruhimiz bilan mazkur fermer xo'jaligiga tashrif buyurdik. Kredit evaziga barpo etilayotgan zamonaviy tipdagi issiqxona jahon andozalari talabiga to'liq mos keladi. U tejamkorligi, har qanday ob-havo sharoitiga chidamliligi, sug'orish va oziqlash tizimining avtomatlashtirilganligi hamda o'simlik uchun mos mikroiqlimni yaratish evaziga yuqori hosil olish imkoniyatini ta'minlaydi. Teplitsani yana bir muhim jihatlaridan biri bu mikroiqlimning mavjudligi, ya'ni bu tashqi tomonda 46-47 gradus issiq bo'lgan paytda bizda mana bu qora quyoshdan himoyalovchi pardalarimiz bor. Bu 4-5 gradusgacha issiqlik temperaturasini o'tkazmay qaytarib turib, hosilga muhim bo'lgan ob-havo sharoitini yaratib berishi mumkin. Bundan tashqari, qishning kunlarida sovuqdan himoyalovchi pardalarimiz vertikal, gorizontal sharoitda mavjud bo'lib, 4-5 gradus issiq havoni o'zida tutib qolish imkoniyatiga ega bo'ladi. Loyiha amalga oshirilishi natijasida Zangiota tumanida 40 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratilib, yiliga 400 tonna pomidor va boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirilishi rejalashtirilgan. Qolaversa, mahsulotlarning 40% dan ortig'i eksportga yo'naltirilishi ko'zda tutilmoqda. Asosan 22 ming, 23 ming atrofida ko'chat yetishtirish 1 gektar yerga
mo'ljallayapmiz. Har bir ko'chatda 7 kilo, 8 kilodan hosil olishni mo'ljallab turibmiz. Ko'pchilik aytishadi, dala sharoitidan qanaqa teplitsaniki farq qiladi. Bu ekologik jihatdan ham, mazza jihatdan ham hech qanaqa kam yo'q. Bu eksport bob, bu hosillarni asosan o'zimizni xalqimizni dasturxonni to'ldirish maqsadida ichki bozorga sotishni rejalashtirib, qolgan miqdorni Qozog'iston va Rossiya davlatlariga sotishni rejalashtirib turibmiz. Hozirda fermer xo'jaligi zamonaviy uskunalar bilan to'liq ta'minlangan bo'lib, ayni payt ularning montaj jarayonlari yakuniga yetmoqda va elektr energiya hamda tabiiy gaz tarmoqlariga ulanish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Yoshlar orasida xalqimiz qalbidan joy olgan o'zbek kinosi durdonalarini targ'ib qilish, kino ixlosmandlarga afsonaviy o'zbek kinosi namunalaridan yana bahramand bo'lish imkoniyatini yaratish maqsadida O'zbek kino milliy agentligi tashabbusi bilan poytaxtimizdagi Alisher Navoiy nomli kino saroyida o'zbek kinosi durdonalari rukni ostida retro filmlar kinozali tashkil qilindi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. O'zbek kinosi necha yillik tarix. Uning hozirgi jozibasi buyuk ustozlarning mehnati evaziga bunyod bo'lgani shubhasiz. Siz u biz sevib tomosha qiladigan o'sha mahallada duv-duv gap, o'tgan kunlar, chinor ostidagi duel kabi filmlar barchaning qalbidan chuqur o'rin egallagan. Ilk bor O'zbek kino milliy agentligi tomonidan tashkil etilgan O'zbek kino durdonalari loyihasi ham O'zbek kinematografiyasi tamal toshini qo'ygan kinorejissyorlar nodir kino asarlarida ilgari surilgan insoniylik, samimiylik, mehr-oqibat tuyg'ulari, buyuk tarixiy shaxslarning hayot va ijod yo'lidan so'zlovchi kartinalar bilan bugungi avlodni yaqindan tanishtirish, ushbu filmlar bilan o'sib ulg'aygan avlodga o'tmishning yoqimli xotiralaridan bahramand bo'lish imkoniyatini berish va albatta ushbu nodir kino asarlar umrini uzaytirishni maqsad qilgan. Yangi kinozal o'z faoliyatini rejissyor Shuhrat Abbosovning Abu Rayhon Beruniy nomli tarixiy badiiy filmi bilan boshladi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, hafta davomida kinosevarlar Sinchalak, Abu Ali bin Sino, Dilbarim, Atrof oppoq qorga ko'milgan kabi retro filmlarni tomosha qilishlari mumkin. London shahri ma'muriyati ifloslantirish darajasi yuqori bo'lgan eng eski avtomobillarga nisbatan yangi boj joriy qildi. Moliya rayoni yoki shaharning g'arbiy qismiga borish uchun haydovchilar 11,5 funt sterlingdan to'lab kelishayotgandi. Endi esa 2006-yilgacha ishlab chiqarilgan avtomobillarning egalari qo'shimcha ravishda yana 10 funt sterlingdan boj to'lashlari kerak bo'ladi. Yangi to'lov haydovchilarni ekologik toza mashinalarga o'tishga majbur qilishi kutilmoqda. Shahar meri Sodiq Xonning fikricha, bu choralar har yili minglab odamlar hayotini asrab qolishga yordam beradi. Londonning havosi tozalanishga muhtoj. Har yili ifloslanish tufayli shaharda 9 mingdan ziyod aholi halok bo'ladi. Ular orasida o'pkasi yaxshi rivojlanmagan bolalar, hamda astma va aqli zaiflikdan aziyat chekuvchi kattalar ham bor. Og'irligi 709 karatga teng qayta ishlov berilmagan ulkan olmos o'tgan haftada Isroil maxsus birjasida namoyish qilindi. Bu yerda u 27 oktabrgacha qoladi. Ekspertlar xulosasiga ko'ra, bu toshning juda yaxshi tijorat istiqboli mavjud. May oyida Sierra Leone hukumati uni bir xaridorga 7 800 000 dollarga sotishdan bosh tortgandi. Rapaport Group kompaniyasi yangi savdolar tashkil qilish vazifasini o'z zimmasiga oldi. Olmos auksion oldi turnesiga jo'naydi. Uni Bryusselda namoyish qilishgandan so'ng Nyu-Yorkka olib borib va u yerda 4 dekabr kuni auksion o'tkaziladi. Firma rahbari Martin Rapaportning so'zlariga ko'ra, bu bozorning boshqa ishtirokchilariga yaxshi ibrat bo'lishi mumkin. Qimmatbaho toshni sotishdan tushgan mablag'ning 50%dan ziyodi muhtoj oilalarni toza suv va elektr energiyasi bilan ta'minlash, shuningdek maktab, kasalxona va yo'llar qurilishiga sarflanadi. Bu yerda so'z birinchi navbatda ushbu tosh topilgan Karyardu qishlog'i aholisi haqida ketmoqda. Uzoq yillar davomida G'arbiy Afrika mamlakatlarida, shu jumladan Sierra Leone'da ham bir-bir bilan jang olib boruvchi guruhlar mahalliy aholini qimmatbaho toshlar qazib chiqarishga majburlab kelgan. Bu kabi olmoslar qonli yoki qizil deb ataladi. Ularni sotib dala qo'mondonlari pulni qurol-yaroq, o'q-dori xarid qilishga va o'zlarini boyitishga sarflashgan. Mazkur toshni mart oyida Christian pastori Emmanuel Momo topgandi. Endi u katta mukofot puli oladi. Narxning 15% Sierra Leone hukumatiga komissiya puli sifatida to'lanadi. Qayta ishlangan brilliantning og'irligi 95 dan 100 karatgacha bo'ladi. Sankt-Peterburg qonun chiqaruvchi majlisida Leningrad viloyatining 2018-yilgi byudjet loyihasini amaldor robot taqdim etdi. O'zining mexanik hamkasbini 20 oktyabr kuni viloyat gubernatori Aleksandr Drazenko tanishtirgandi. Bu rolikni Leningrad viloyati rahbarining YouTube'dagi rasmiy kanaldan topish mumkin. Videoda Drazenko va qonun chiqaruvchi majlis raisi Sergey Bibenin elektron amaldorni diqqat bilan tinglayapti. Apparat biroz tushunarsiz gapirsa-da, byudjetning holati haqidagi savollarga to'g'ri javob beradi. G'aroyib ma'ruzachi Sankt-Peterburg axborot texnologiyalari, mexanika va optika milliy tadqiqot universitetida konstruksiyalashtirilgan.
Xorvatiyaning Pasira shahri yaqinida joylashgan mana bu daraxtzorda qadimdan beri mamlakatdagi eng yaxshi zaytun yetishtiriladi va yuqori sifatli yog' tayyorlanadi. Aynan shu yerda kuni kecha tarixda birinchi bor zaytun terish bo'yicha jahon musobaqasi o'tkazildi. Italiya, Ispaniya, Gretsiya va Xorvatiya uchun bu sanoatning muhim tarmog'i bo'lib, musobaqada ulardan tashqari Vengriya va Niderlandiya ham jami 9 ta mamlakat qatnashdi. Har bir jamoa 4 kishidan iborat edi. Musobaqa 2 qismdan tashkil topdi, ya'ni hosilni qo'lda terish va maxsus mexanik xaskash yordamida yig'ish talab etildi. Ajratilgan vaqt mobaynida savatga imkon qadar ko'proq zaytun solish kerak edi. Bu ishda xorvatlar hammadan chaqqon chiqishdi. Ular 107 kg hosil to'plashdi. Ikkinchi o'rinni 86 kg natija bilan Niderlandiya jamoasi egalladi. Vengriyalik ishtirokchilar esa 84 kg zaytun yig'ib, 3-chi o'rindan joy olishdi. Zaytunlarni terish va qayta ishlash bo'yicha O'rta Yer dengizi ananasi 1600 yildan ortiq vaqtdan beri davom etib kelmoqda. Yaqin Sharq tarixida birinchi bor o'tkazilgan yuk mashinalarini shatakka olish bo'yicha xalqaro musobaqada ishtirok etish uchun Iordaniya poytaxtiga turli davlatlardan 10 nafar polvon tashrif buyurdi. Snaryad sifatida ular og'irligi 21 tonnalik mashinalardan foydalanishdi. Tadbir tashkilotchilaridan biri Fadil Elias shunday dedi. Bu kabi bellashuvlar hozirgi paytgacha bizning mintaqada biror marta ham o'tkazilmagan. Biz arab olamida ham buning imkoni borligini ko'rsatishni istadik. Iordaniyaning Ramta shahridan kelgan Ahmed Abu Rajoh bu voqeani o'ta muhim deb hisoblamoqda. Sportning bu turi Iordaniyada unchalik rivojlanmagan. Uning borligi va qoidalarini juda ozchilik biladi xolos. Yoshlarga o'zlarini sinab ko'rishni tavsiya qilaman. Ishtirokchilar orasida amerikalik Brian Shaw ham bor. U sayyoramizning eng kuchli insoni nomiga 4 marta sazovor bo'lgan. Atletning bo'yi 2 metr 3 santimetr, og'irligi esa 192 kg teng. Ko'plab g'alabalarga u har kungi tinimsiz mehnat orqali erishgan. Yanada yaxshiroq bo'lish uchun qiladigan ishim faqat mashq qilishdir. Men zalda mashq qilib, musobaqalarda tajriba orttiraman. Ko'p va to'g'ri ovqatlanish, tiklanish va albatta mashq qilib turish kerak. Bir so'z bilan aytganda, har kuni ko'p ishlash zarur. Bu safar Shou 2-chi o'rinni egalladi va 5000 dollar miqdorida pul mukofoti oldi. Iordaniyadagi musobaqada eng kuchli ishtirokchi gollandiyalik Kelvin de Ruyter bo'ldi. Unga 10000 dollar mukofot berildi. And the winner is Cristiano Ronaldo. Real Madrid jamoasining portugaliyalik hujumchisi Cristiano Ronaldo FIFA talqiniga ko'ra 2017-yilning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. London shahrida bo'lib o'tgan yilning eng yaxshilarini taqdirlash marosimida 32 yoshli futbolchi sovrinni afsonaviy futbolchi Diego Maradona qo'lidan qabul qilib oldi. Eslatib o'tamiz, mukofotga nomzod 3 nafar futbolchi orasida Ronaldodan tashqari Lionel Messi hamda Neymar bor edi. Tadbir davomida yilning eng yaxshi murabbiyi sovrini Real Madrid ustozi Zinedine Zidanega topshirildi. Shuningdek, yil darvozaboni sovrini Juventus a'zosi Gianluigi Buffonga nasib etdi. Barcelona yarim himoyachisi Lika Martins ayollar orasidagi eng yaxshi futbolchi deb topildi. Daniyalik raketka ustasi Karolin Vozniatski 2 setda ukrainalik Elina Svitolinani mag'lub etib, WTA yakuniy turnirdagi ishtirokini g'alaba bilan boshladi. 58 daqiqa davom etgan uchrashuv 6-2, 6-0 hisobida daniyalik g'alabasi bilan yakunlandi. O'yin davomida Vozniatski 2 bor ace qayd etdi va qo'sh xatolarga yo'l qo'ymadi. Shuningdek, 5 ta break pointni yutib oldi. Svitolinaning hisobida esa bittadan ace va qo'sh xato bor. Germaniyalik tennischi Aleksandr Zverev Avstriya poytaxti Vena shahrida o'tayotgan ATP 500 toifasidagi turnirda serbiyalik Viktor Troitskiyni mag'lub etdi. 1 soat 47 daqiqa davom etgan o'yin 6-3, 4-6, 6-4 hisobida Zverev foydasiga yakunlandi. Germaniyalik sportchi o'yin mobaynida 8 ta ace qayd etib, 7 bor qo'sh xatoga yo'l qo'ydi. Uning raqibi esa 2 ta ace va xuddi shuncha break pointni o'z hisobiga yozib qo'ydi. Venadagi turnir doirasida o'tgan yana bir o'yinda fransiyalik Richard Gasquet Ispaniya vakili Feliciano Lopesni 2 setda 6-2, 6-3 hisobda mag'lub etdi hamda 2-chi davraga yo'l oldi. Tennischilar kortda 1 soat 7 daqiqa harakat qilishdi. G'olib o'yin davomida 2 ta ace qayd etdi va 3 ta qo'sh xatoga yo'l qo'ydi. Richard Gasquetning keyingi davradagi raqibi Dominik Thiem va Andrei Rublev o'rtasidagi o'yindan so'ng ma'lum bo'ladi. Bu informatsion dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Voqealar rivojini bizda 7:24 da kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi soatlarda ko'rishguncha xayr.